Olimlarning aniqlashicha, soch ildizida qon aylanishining pasayishi yoki sirkulyatsiyasining buzilishidan sochlar to'kilar ekan. Soch va soqol o'stiradigan vositalar sochlarning ildizida qon aylanishini yaxshilar va buning hisobiga sochlar qayta o'sib chiqishi kuzatiladi. Qachonki original vositalardan foydalansangiz, 100% sifatli va original soch va soqol o'stiradigan vositalarni bir necha yillik tajribaga ega Bek Savdo internet magazinidan sotib olishingiz mumkin. Vodiy abonachilari uchun 10% chegirma va Rossiya bo'ylab bepul dostavkasi mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va ishonchli mahsulotlardan foydalaning. Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalimizning UFC janglariga befarq bo'lmagan addushi aka va ukalar. Zerikishlar yo'qmi? Zerikish bo'lsa hozir kayfiyatni 1000 ga olib chiqamiz-da. Shu desangiz, bugun sizlarga UFC olamidan eng qaynoq bomba yangiliklarni sizlarga tayyor qilib qo'ydim. Sizlarga maslahatim, hozirni o'zida choynakka achchiqqina ko'k choylarni damlab kelib oling. Biz esa sekin-asta bugungi xabarlarimizni boshladik. Bugungi yangiliklar anonsi bilan tanishing. Habib va Gechi jangiga zaxira varianti bo'lib Abu Dabiga kelgan Michael Chandlerga dog'istonliklar tahdid qilishmoqda. Va nihoyat, Tony Ferguson Islom Makhachev bilan jang qilishga rozi bo'ldi, faqat bir shart bilan. Hamza Chimayevning ishtahasi karnayku, Chimayev 2 vazn chempionlariga tahdid solyapti. Shu va boshqa yangiliklarni bugungi roligimizda e'tiboringizga havola etamiz. Qani bo'lmasam, boshladik. Chandler Makhachev bilan jangga rozi bo'lmaganidan so'ng tahdidlar ko'paydi. Bellator sobiq chempioni Michael Chandler rossiyalik muxlislarning unga bo'layotgan munosabati haqida fikr bildirdi. Rus va chechenlar jonimga tegib ketishdi. Ular men tushunmaydigan tilda haqorat qilib, tahdid qilishmoqda. Lekin menga ular qiziq emas. Men Habibning ortidan boraman. Habib, ko'rishguncha. Avvalroq Chandlerga Islom Makhachev bilan jang qilish taklif qilingandi. Biroq amerikalik sportchi bu taklifga rad javobini berdi. Bellator sobiq chempioni, endilikda UFC jangchisi Michael Chandler 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan jang yoqshomiga tayyor turishini ma'lum qildi. Bunday imkoniyat berilayotganidan hayratdaman. Doim mashg'ulot olib boraman. Agar oktyabrda jang qilish imkoniyati bo'lmasa, noyabrda aniq oktagonga ko'tarilaman. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, Habib yoki Gejining o'rniga oktagonga ko'tarilsam, ularni mag'lub etishga tayyorman. Danadan top 5 jangchilardan biriga qarshi jang qilishini so'radim. Chunki men kuchli bo'lsam, ularni uraman yoki teskarisi. Bellatordan o'tganiga hali ko'p bo'lmagan, UFC'da hali biror marta ham jang o'tkazmagan Michael Chandler Habib va Gechi jangiga ko'z olayotirayotgani yetmaganiday, Conor McGregorni ham yengaman deb katta ketmoqda. Conor bizning sport uchun amalga oshirgan ishlardan faxrlanaman. Dastlab McGregorni kuchli deb hisoblaganman, lekin u fikrimning aksini isbotlashga erishgan. Mabodo unga qarshi jang o'tkazsam, mag'lub etishim uchun 2 raund yetarli bo'ladi. Conorni mag'lub etish uchun uning kuchli zarbalaridan qochish kifoya. Bu UFC 254 turniri doirasidagi yangiliklar edi. Endi Chechen Vikingi atrofida sodir bo'layotgan yangiliklar haqida gaplashamiz. UFC jangchisi Hamza Chimayev 2 vazn chempionlari Kamaru Usman va Israel Adesanyaga qarshi jang qilishga tayyor. Men 2 vaznda UFC chempioni bo'lmoqchiman. Birinchi yarim o'rta vaznda, keyin o'rta vazn UFC kamariga ega chiqaman. Kimga qarshi jang qilishimdan qat'iy nazar, natija bitta bo'ladi. Agar hozirgi holatimdek mashg'ulotlar olib boradigan bo'lsam, Usman va Adesanya muammo bo'lmaydi. Hamza Chimayev bu deyman rosa o'ziga ishongan, duhi baland bola chiqib qoldi-ku, a? Nima deb o'ylaysiz? Chimayev shuncha gaplariga yarasha chempionlarni yengish qo'lidan kelarmikan? Bu haqida ko'ngilda to'planib qolgan gaplaringiz bo'lsa, buni kommentariyada to'kib sochishingiz mumkin. Ana endi asosiy bomba yangilikka yetib keldik. Amerikalik UFC jangchisi Tony Ferguson Islom Makhachevga qarshi jang qilishga tayyor. Jang qilishga roziman, faqat bir shartim bor. Menga 200 ming dollar va 20 ta ajmaniya qilib berishing kerak. Aha, xavotir olma, tez orada uchrashamiz. Bundan avval Islom Makhachevning menejeri Ali Abdulaziz Toniga gonorardan tashqari 100 ming dollar taklif qilgandi. Shu o'rinda Zubayra Tuqugovning ashaddiy muxlislari uchun ajoyib yangilik bor. MMA jangchisi Artyom Lobov Habib Nurmagomedov va uning jamoasi haqida g'alati fikr bildirdi. Agar Habib yoki uning jamoasidan kimdir birga-bir Conor bilan qoladigan bo'lsa, ularda hech qanday imkoniyat bo'lmaydi. Ular doim 20 kishi bilan yurishadi va o'sha vaqtda ular sher.
lekin yolg'iz qolishganda juda ham sokin bo'lib qolishadi. Men Tuxugovga qarshi tekinga jang qilishga tayyorman. Men uchun bu bahs puldan ancha ustun turadi. Ha, aytgancha, videoroligimizning aksariyat kommentariylarida Habibni jangi qachon, Mahmud Murodov qachon jang qiladi deb ko'pchilik so'rashmoqda. Kelinglar, shu haqida ma'lumot berib o'tsam. Habib Nurmagomedov shu oyning 24-chi kunida amerikalik Justin Gaethje ismli jangchiga qarshi jang qiladi. Shu kuni Ankalaev Kutsulaba jangi, Robert Whittaker Jared Cannonierga qarshi, Umar Nurmagomedov esa Sergey Morozovga qarshi jang qilishadi. Hamyurtimiz Mahmud Murodov esa 31 oktyabrda UFC'dagi 3-chi jangini o'tkazadi. Sezib turganingizdek, bu janglardan juda ham yaxshi daromad qilib olishingiz mumkin. Buning uchun video ostidagi kommentariyada omad silkasiga kirib, o'z jangchingiz g'alabasiga sherik bo'ling. Rolik yakuniga yosh sportchi aka va ukalarimizga ruhlantiruvchi, motivatsion rolik joylaganmiz. Videoni diqqat bilan tomosha qiling va o'z oldingizga qo'ygan maqsadingizga erishing. Hozirda siz qo'lingizda yerdagi eng qimmatli manba vaqt ekanligini va u muqarrar ravishda tugashini anglamaysiz. Negadir biz hayotimizning har yili, daqiqasi, soati bizning hukmimizda ekanligini unutamiz. Hamma o'ylaydi, a vaqt hali bor. Keyin tushunadiki, o'sha paytdagi imkoniyatlarni qo'ldan boy berganini, o'sha paytda qila oladigan barcha narsani eslaydi. Keyin esa imkoniyat eshigining qichqirig'ini orqasidan eshitadi. Shunday qilib, yaxshi xabar shundaki, siz hali ham buni oldini olish imkoniyatiga egasiz. Butun umrim davomida eshitganim, sizga shunchaki omad kulib boqdi. Bularning barchasi bekorchi gaplar. Hamma narsa o'zingizga bo'lgan odatiy ishonch bilan boshlanadi. Men kundan kun ertalab soat 5:00 da turar edim va fe'l atvorimni jilovlar edim. Meni hech kim ko'rmas edi, lekin men baribir har kuni ertalab turib mashq qilar edim. Shunday qilib o'zimga bo'lgan ishonchimni kuchaytirdim. Va bir kun barcha tayyorgarliklarim atomlar kabi hayotimdagi eng asosiy imkoniyatlarim bilan duch kelishga ishonar edim. Siz taqdiringizni har doim faqat o'zingiz boshqarasiz. Boshqa hech kim, faqat siz. Men sizdan so'rayman, iltimos, maqsadingiz uchun biror bir ish qilishni boshlang. Qiyinchiliklardan qochmang, janglarda qatnashing. Nokdaun holatiga tushing, faqat shundagina haqiqiy jang qilishni o'rganasiz. Shu tarzda siz har vaziyatda oyoqda tik turishingiz mumkin. Yengilishingiz kerak bo'lgan narsa bu qo'rquv. U sizni qamrab oladi va sizning barcha imkoniyatlaringizni o'g'irlaydi. Parazit kabi o'zingizga bo'lgan ishonch orqali oziqlanadi. Va bu qo'rquv hissini sezganingizda, siz uni o'sha onda yoq o'ldirishingiz mumkin. Ammo siz buni qilmaysiz, aksincha qochasiz. Sizni orqaga tortadigan bu qo'rquvning ma'nosi nima? Nega endi o'rningizdan turib hayotingizni boshqara olmaysiz? O'zingizga savol bering. Bu narsa sizni qachongacha orqaga tortadi? Siz hozir ekran ortida o'tirib, o'zingiz birinchi qadamni qo'yishingiz kerakligini tushunib turibsiz. Bilaman, birinchi qadam eng qiyin, ammo buni bajarish kerak. Oxir-oqibat, o'zingizda kuch topib, maqsadingiz sari